Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ruhi terbiye hakkındaki sohbetlerimiz bu yılki xulqlanış deb atalgan turkum sohbatlarini navbatdagisi Rasuli Akram alayhissalatu vassalomning xulqlarining ba'zi qirralari to'g'risida bo'lishini rejalashtirganmiz. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'ragan holimizda ushbu mavzuni ojizona bir yoritishga harakatda bo'lamiz. Kecha Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning xalqlari, ya'niki tana tuzilishlari, tashqi ko'rinishlari va unga oid ba'zi bir mavzular to'g'risida gaplashgan edik. Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning xulqlari to'g'risida gaplashadigan bo'lsak ham, dunyodagi eng go'zal xulq sohibi aynan Rasuli Akram alayhissalotu vassalom ekanliklarini ta'kidlashimiz lozim bo'ladi. U kishiga Alloh taolo o'zi xitob qilib, Qur'onda nozil qilgan oyatlari va boshqa bunga oid ma'lumotlar bilan avvalgi suhbatlarimizda tanishdik. Bugun ana shu aytilganlarga qo'shimcha tarzda aytishimiz mumkinki, Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning o'zlari muborak hadislaridan birida marhamat qilib, innama bu'ithtu li utammima makarimal axloqi deganlar. Men karamli axloqlarni tugal qilish uchun payg'ambar etib yuborilganman. U zoti babarakotning nabi rasul bo'lishlaridan ko'zlangan eng oliy maqsadlardan biri yer yuzida insonlar orasida karamli axloqlarni to'la to'kis bo'lishi uchun, batamon bo'lishi uchun, nuqsonsiz bo'lishi uchun ko'zlangan bir maqsad ekan. Ana Rasuli Akram alayhissalotu vassalom payg'ambar bo'lishlari bilan inson uchun ko'zlangan eng go'zal axloqlar, karamli axloqlarni to'la to'kis bo'lishi, nuqsonsiz bo'lishini ta'minlanishi yuzaga chiqqan ekan. Rasul akram alayhissalotu vassalom Allohdan doimiy ravishda xuluqlarini go'zal bo'lishini so'rab duo qilardilar va shu bilan birga auzu billahi min munkaratil axloqi deb inkor qilingan munkar, yomon axloqlardan Allohni o'zidan panoh so'rab ularga yaqin yo'lamaslikka harakat qilardilar. Ya'ni Rasul akram alayhissalotu vassalom go'zal axloq namunalarini ko'rsatib, go'zal axloq haqidagi ta'limotlarini siz bilan biz ummatga berish bilan birga yomon axloqlardan uzoqlashish, yomon axloqlardan chetda bo'lish, ulardan ogohlantirish, ularni ham qanday yomon ekanligini bizga tushuntirish borasida juda katta xizmat qilganlar. Yaqin 5-10 yilning ichida Saudiya Arabistonidagi muhsin ilm ma'rifatga qiziqqan kishilardan biri Abdurrahman Malluh degan kishi o'zi harakat qilib, o'zining shaxsiy harakatiyu xarajati bilan katta olimlar guruhini yig'ib, ularga Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning axloqlari to'g'risida mavsu'a, ensiklopediya tuzish vazifasini taklif qildi. Men o'sha odam bilan tanishman, u kishi bilan birga ishlagan, shu ishga rahbar bo'lgan kishilar mani og'aynilarim, yaqindan taniganim uchun demak ba'zi bir ma'lumotlarni bilaman. Ular juda uzoq vaqt katta ilmiy guruh ushbu ensiklopediyani, mavsu'ani tuzish uchun
ilmi ishlarni bir necha yillar davomida olib borishdi. Oxiri qilgan mehnatlarining samarasi o'laroq katta jildda, katta hajmdagi 12 jildlik demak majmua kitob ensiklopediya chop etildi. Ana shu majmuada 200 ta go'zal axloq, 161 ta yomon axloq to'g'risida so'z ketadi. Ana shu 200 ta go'zal axloqqa Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari amal qilganlar va siz bilan biz ummatlarini chorlaganlar. 161 ta yomon axloqdan siz bilan bizni qaytarganlar va uni nimaligini bayon qilib berganlar. Mana shu buyuk bir ilmiy ish Rasul akram alayhisolatu vasallamni sharaflariga Nazratun Naim fi makarimi axloqi nabiyil karim deb nomlandi. Ana mana shu demak axloqlar to'g'risida to'la ma'lumot. Har bir xulq to'g'risida Qur'onda nechta oyat kelgan bo'lsa, shu keltirilgan, hadis shariflardan keltirilgan, sahobalarni gaplaridan, katta ulamo mujtahidlarni o'sha xulqqa oid gaplaridan keltirilgan. Bizni ruhiy tarbiya kitobimizda ham ko'pgina mana shu kitobdan olingan ma'lumotlar bor. Endi Rasul akram alayhisolatu vasallamning axloqlariga o'tadigan bo'lsak, muhaddislarimiz rivoyat qilib aytadilarki, kanan nabiyyu sallallohu alayhi va sallam ashaddu hayaan min al-azra'i fi khidriha. Nabiy sallallohu alayhi va sallam chachuondagi chachuonini yopinib olgan yosh qizchalardan ko'ra ham hayoliroq edilar deyiladi. Musulmon olamida eng uyatchan shaxs kim desa, ya'niki bo'yiga yetgan yosh qizchalar hisoblanadi. Odamlarni oldidan o'tishga ham hayo qilishadi, hatto ota-onasiga tik boqishga ham hayo qilishadi. Azgina bir demak, o'ziga nazar solinayotganini yoki o'zini haqida so'z ketayotganini eshitsa ham yuzlari qizarib, hayajonlanib, nafas olishlari tezlab, mana shunaqa bir holatga o'tib qoladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom ana shu qizlardan ham hayolari kuchli zot ekanligini mana shu hadisdan bilinyapti. Demak, hayo ma'nosida Rasul akram alayhissalotu vassalom barchalarimizga o'rnak bo'lishlari va biz ana shu zotni bu boradagi sifatlarini o'zimizda mujassam qilishga harakatda bo'lishimiz kerak. Aytadilarki, "Iza kariha shay'an arafnahu min wajhihi." U zot shunday hayolik, odobli kishilar zot edilarki, agar biror narsani yoqtirmay qolsalar, so'zlab gapirmasdilar. Tanqid qilmasdilar, so'kmasdilar. Biz u kishini yuzlarini o'zgarganidan falon narsa yoqmadi shekilli deb bilib olar edik. Hayoni kuchliligidan, o'zlarini odoblarini saqlaganlaridan, o'zlariga yoqmagan narsani mana bu narsa menga yoqmayapti, mana uni qilmalaring, mana u chatoq demasakanlaru yuzlarida xijolatchilik paydo bo'lar ekan, bir qizarish paydo bo'lar ekan, bir narsa yoqmaganda insonni yuzi o'zgaradigan holat paydo bo'lganidan sahobalar shu narsani darhol bilib, haligi Rasul akram alayhissalotu vassalomga yoqmagan narsani yo'qotish paydan bo'lishar ekan. Kana yaqulu khiyarukum ahasinukum axloqan. O'zot tez-tez aytib turar ekanlar, sizlarni ichingizdan ey ummatim, sahobalarim, eng yaxshingiz axloqi yaxshingizdir. Ya'ni mu'min musulmonlarning ichidan yaxshisi kim? Hammasi bir xil. Iymoni bor, e'tiqodi bor, ibodatini qilyapti, amali solihini qilyapti, hammasi bir xil. Lekin shularni ichidan yaxshisi kim desa, axloqi go'zalrog'idir. Axloqi go'zalrog'i ana yaxshisidir deb Rasuli akram alayhissalotu vasallam doim aytib, mu'min musulmonlarni baholashga axloqni asosiy mezonlardan bir mezon qilib
qo'yar ekanlar. Boshqa bir rivoyatda Imom Buxoriy Termiziy qilgan rivoyatda aytadilarki, ma'aban nabiy sallallohu alayhi va sallam ta'aman qattu idza istahahu akala va illa taraka. Nabiy sallallohu alayhi va sallam biror marta hech qachon birorta taomni ayblaganmaslar. Ishtahalari torsa yer edilar, bo'lmasa tark qilar edilar. 63 yillik umrlari bo'yida biror marta bitta ovqatni bo'p pishmay qopti, tuzi kam bo'p qopti, tagi kuyib ketibdi, nima mazasi yaxshi emas demaganlar ekanlar. Umuman qaysi ovqatni oldilariga qo'ysa, u sabzavot bo'ladimi, pishirilgan go'sht bo'ladimi, non bo'ladimi, xurmo bo'ladimi, nima bo'lsa bismillohni aytib yeganlar. Ishtahalari tortganini yeganlar, tortmasa uzr aytganlar. Misol uchun bir kuni tashqaridan yurib kelganlarida Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu birga kelib uylariga o'tirganlar. Dasturxon yozilib, dob degan hayvonni pishirib olib kelganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qayinsingillari Hamna radhiyallohu anhu sahroga turmushga chiqqan ekanlar. Sahroliklar bu hayvonni ovlab yeyishadi, yaxshi ko'rishadi. Endi Rasulullohga olib borsin deb ushlab berishgan ekan haligi hayvondan. Olib kelib, endi pishirib dasturxonga qo'yishdi. Shunda onalarimizdan birlari aytdilarki, Allohning nabiyisiga nimani pishirib qo'yganinglarni aytdinglarmi dedilar. Chunki u g'arib taomda har zamon har doim yeyiladigan narsa emas. Keyin aytishdiki, Allohning rasuli bu dobdir dedi. Zob degani sudralib yuruvchi hayvonlar turkumiga kiradigan alohida bir hayvon. Ba'zi bir odamlar uni kaltakesak deb tarjima qilibdi, mutlaqo noto'g'ri. Ana Sahih Buxoriyning tarjimasida kaltakesak degan. Bu kaltakesak harom narsa, mumkin emas, yeb bo'lmaydi. Ba'zilar echkamar deydi, u ham emas. Echkamar ham emas, kaltakesak ham emas, dob degan alohida hayvon bizi yurtlarda bo'lmaydi, u shuning uchun nomi ham yo'q bizda. Ana o'sha kundan keyin Allohning rasuli bu dobdir deyishuvdi, Rasululloh qo'llarini uzatmadilar. Abdurrahmon ibn Avf so'radilarki, nima harommi Allohning rasuli dedilar, yo'q, harom emas. Bizi qavm yemaydi, shuning uchun yegim kelmayapti dedilar. Abdurrahmon ibn Avf olib mazza qilib yedilar deyiladi hadisda. Ana shunga o'xshagan. Shunga o'xshagan, bu yomon, bu bola pishmay qopti yoki chala bo'pti, u bu tuzi kam, unaqa gap yo'q. Umrlari bo'yi birorta demak oldilariga qo'yilgan taomni ayblamaganlar. Mana buni biz yaxshi o'rganishimiz kerak. Bizni har xil holatlarimiz bor. Oilalarda shu aynan taomni deb yoki damlangan choyni deb janjallar chiqib, idishlar sinib, bir-birlarini haqorat qilish, er-xotinlar boshqalar bor. Mana shularni biz juda yaxshi o'rganib, mana demak tartibga solib o'zimizga o'zimiz va'z nasihat olishimiz kerak. Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu ga kishilar murojaat qilib, siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Tavrotda kelgan sifatlarini bizga aytib bering deyishdi. Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu olim odam edilar, Tavrotni ham yaxshi bilar edilar. Shuning uchun kishilar iltimos qilishdi. Shunda u kishi aytdilar, ajal, to'g'ri. Innahu mawsufun bi ba'zi sifatihi allazi ja'a fil Qur'an. To'g'ri. U zotni Qur'onda kelgan ba'zi bir sifatlari bilan Tavrotda ham sifatlangan dedilar. Keyin aytdilarki, laysa bi fadhin va la ghalidin va la sakhabin bil aswaq va la yaruddu bis sayyi'ati sayyi'ata walakin ya'fu va yaghfiru. Ko'p gaplarni gapirib keltirib, Allohning rasulining axloqlariga kelganda Tavrotda aytilgan gap shuki dedilar. U zot, ya'ni kelajakni payg'ambari, oxir zamonning payg'ambari Muhammad alayhissalom qalbi qattiq inson emas. Qo'pol ham emas. Bozorlarda baqir-chaqir ham qilmaydi. Yomonlikka yomonlikni qaytarmaydi.
lekin o'ziga yomonlik kelsa afv qiladi, kechiradi. Mana shu sifatlari Tavrotda ham bor ekan. Demak, mehri qattiq bo'lish Nabiy alayhissalotu vasallamning sifatlaridan emas ekan, ummatlari ham shunday bo'lishi kerak ekan. Qo'pollik ham Rasulullohning sifatlarida yo'q, qoralangan ummatlari ham qo'pollikni tark qilishlari, qo'pol bo'lmasliklari kerak. Bozorlarda baqir-chaqir qilish ham odobdan emas. Ko'cha-ko'yda ko'pchilik bor joyda baqir-chaqir qilsangiz, eshitganlar azor topadi. Ko'chada odobsizlik bo'ladi, boshqa bir holatlar bo'ladi. Rasul akramda mana shu holat ham yo'q ekan. Undan keyin birov yomonlik qilsa, shu yomonligiga albatta yomonlik qaytaraman degan niyatni qilmas ekanlar, balki o'zlariga yomonlik qilgan kishilarni kechirib, afv qilib o'tib yuborar ekanlar. Bu to'g'risida avvalgi suhbatlarda batafsil gaplashganmiz. Boshqa bir rivoyatda aytiladiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan nimaiki so'ralgan bo'lsa, yo'q demaganlar. Nima so'ralsa, yo'q demaganlar. Savol bo'lsa, javob berganlar, narsa bo'lsa, o'sha so'ragan odamga berganlar. Ya'niki doimiy ravishda yaxshilik qilishga tayyor turgan zot bo'lganlar. Bu ham u kishini sifatlaridan biri. Ya'ni ikki so'ralgan narsaga yo'q demaslik. Hech bo'lmaganda shirin so'z bilan o'sha so'ragan odamni ko'nglini ko'tarib, xafa qilmasdan ketishini ta'minlash kerak bo'ladi. Xo'p, yana ba'zi bir rivoyatlarda aytiladiki, bir odam kelib musulmon bo'ldi-da, men ana u ikki tog'ni orasi to'la qo'ylarni ko'rdim. Shuni menga bersangiz dedilar. Olib ketaverdi dedilar. Ya'ni ikki tog' orasi to'la qo'yni berdilar deydi hadisda shu. Bir odamga Nabiy sallallohu alayhi va sallam ikki tog' orasidagi darada, vodiyda turgan qo'y qorasini hammasini berdilar. Haligi odam qo'ylarni haydab o'zini qabilasiga bordi. Qabilasiga borib, odamlar, musulmon bo'linglar. Muhammad musulmon bo'lganlarga ko'p narsani berar ekan, faqirlikdan qo'rqmas ekan deb e'lon qildi. Ya'niki, bir qora qo'yni, ikki tog' orasida turgan qo'ylarni nechta bo'lsa hammasini bitta odamga berib yuborish bu juda ulug' narsa. Katta saxovat. Karam, hamma narsaning ichida bor bu narsa. Safvon ibn Umayya aytadi. Bu Safvon ibn Umayya Qurayshning eng katta zadagonlaridan bo'lgan, boshliqlaridan bo'lgan. O'sha aytadiki, o'sha zot aytadiki, men Nabiy alayhisolatu vasallamdan ko'ra yomon ko'radigan odamim yo'q edi. Dunyoda eng yomon ko'radigan odam shu odam edi. Lekin Hunayn jangi kuni tushgan o'ljadan menga shuncha narsa berdiki, haligini olganimdan keyin dunyoda eng yaxshi odam shu kishi bo'lib qoldi. Keyin iymoni bo'lib, iymoni kuchlanib, juda mashhur musulmonlardan aylangan. Lekin aylanishiga aynan mana shu ish sabab bo'lgan. O'tgan suhbatlarimizda aytdik, hattoki ba'zi musulmonlar bu adolatsizlik bo'ldi. Ular kechagina biz bilan jang qilgan edi, ularga berib bizga bermaydilarmi degan gaplar ham bo'lgan edi. Lekin hikmatini qarang, eng katta dushman eng yaxshi ansorga aylanib qoldi. U haligi Rasululloh o'zlari aytgandek, dunyoning o'tkinchi matosi. O'sha ikki tog'ni orasidagi qo'ydir, undan ko'p tuyadir, qandaydir tilladir. Ikki kunda yo'q bo'ladi. Lekin bu axloq qoladi, odob qoladi. Go'zal, demak, ibodatlar, qadriyatlar, oxiratga boradigan ajrlar, savoblar qoladi. Ana Rasul akram alayhissalotu vasallamning axloqlari, saxovatlari, karamlari
o'zlari uchun emas, Allohning dini uchun, islomni quvvatlash uchun, dushmanlarni ko'nglini eritish uchun, johillarni ma'rifatga tortish uchun. Haligi avvalgi tog'ning orasidagi qo'yni olgan johilda sahrolik. Shu qo'yni ko'rsa xursand bo'ladi. Lekin islomga chaqiryapti-da qavmini. Mayli bugun yetta qo'yga xursand bo'lib turadi, keyin islomni halovatini tatgandan keyin haqiqiy musulmon bo'ladi, unaqa qo'ylarni o'zi beradi davom bo'lib qoladi keyin odamlarga. Menga ham ta'sir qilganimda bularga ham ta'sir qilsin deb. Ana Rasul akram alayhissalatu vasallamni hikmat bilan ish yuritishlaridan bir namuna. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar, Nabi alayhissalatu vasallam hijrat qilib Madinaga kelganlarida Abu Talha meni qo'limdan yetaklab u zotni huzurlariga olib bordi. Abu Talha Anas radhiyallohu anhu ning o'gay otalari. Olib borib Allohning rasuli, bu Anas nihoyatda zirak bola. Sizning xizmatingizni qilsin dedi. Rasululloh qabul qildilar. Men tinimsiz 10 yil safarda ham, safarmas paytida Hazarda ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xizmatlarida bo'ldim. Kechayu kunduz. Shu 10 yil ichida biror marta qilgan narsamga nimaga qilding demadilar, qilmagan narsamni nimaga qilmading deb aytmadilar dedi. 10 yashar bola 10 yil ichida 20 ga kiradi yoki 7 bo'lsa 17 ga kiradi. Demak, shu ichida mana shu bola xato qilish turgan gap yosh bolalar. Adashish turgan gap. Nimadir bir narsani o'rniga qo'ya olmaslik bor, lekin shunga so'kmaganlar. Jerkib tashamaganlar. Nimaga bunday qilding demaganlar. Haligi bolalar o'zi noto'g'risini tushunib, boshqalar nasihat qilib, o'zlarini o'zi o'g'nab buyuk bir insonlar bo'lib yetishgan Hazrati Anas juda buyuk olim, ulug' sahobiy, nihoyatda katta bir, demak, arbob bo'lib yetishganlar. Ana shu zotni o'zlari Hazrati Anas aytadilarki, bir kuni Rasul akram alayhissalotu vasallam menga bir ish buyurib, bor, shu ishni qilib kel dedilar. Vazifani bajargani ketyapsam, bozorda bolalar o'ynashayotgan ekan. Qarasam, jo qiziq o'yin, men ham ularga qo'shilib o'ynab qopman. Bir vaqtida birov kelib orqamdan bo'ynimdan ushadida, bunday-bunday qilib, "Ha, Anas" dedilar. Qarasam, Allohning nabiyisi sallallohu alayhi va sallam turibdilar. Haligi men aytgan ish bo'ldimi? Dedilar, "Endi bo'ladi, hozir ketyapman" deb yurib ketdim dedilar. Nimaga seni falon vaqtda jo'natsam, bu yerda o'ynab turibsan? Aytgan narsani nimaga qilmaysan? Yoki nima desa, itob qilsa turibdi. Bola o'yinga berilib qolgan, ketmagan. Aytilgan ish bo'lmagan. Lekin muloyimlik bilan, "Men aytgan ish bo'ldimi? Ha, endi boraman" desa ham yana indamadi. "Endimi" ham demadilar. Indamadilar. Hazrati Anas borib, ishni bajarib keldilar. Keyin mana hozir bugungagacha shu hammaga dars. Mana bugun biz shuni dars qilib o'rganyapmiz. O'z zotni ummatlari o'zimizga ibrat olish uchun, va'z olish uchun, nasihat olish uchun mana shu rivoyatni o'rganmoqdamiz. Hazrati Anas aytadilarki, Rasuli akram alayhissalotu vasallam ahli ayolga nihoyatda mehribon zot edilar. O'zlarining o'g'illari Ibrohim Madinani avoli degan joyida. Arablarda har bir qishloq shaharni tepa qismini avoli deydi. Cheka tarafidan, chekadan bo'ladi avoli deydi. O'sha yerda emizlar edi. Bir odamni, demak, ayoli emizar edi. Ibrohim o'sha yerda ularning qo'lida tarbiya olib, haligi ayolni emib katta bo'layotgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tez-tez borib o'g'illarini ko'rib turardilar. Biz ham birga qo'shilib borar edik. Borsak, uyni ichi tutunga to'lib ketgan bo'lardi, nimani deydi, hovli. Chunki haligi ayolni eri temirchi ekan. Bosqon bosqadi, u quladi, bu quladi, doim tutun hid chiqib, mana shu temirchini uyib o'tib turar ekanda endi. Ana shunday joyga borib, kirib, o'g'illarini olib, o'pib, erkalab, yana xayrlashib chiqib ketardilar.
Bir kuni demak o'sha borsak Ibrohim jon taslim qilayotgan ekan. Yig'ladilar, ko'zlaridan yosh to'kdilar. Albatta bu rahmat yoshi dedilar. Biz ko'zimizdan yosh to'kamiz u, lekin Robbimizni rozi qiladigan gapdan boshqasini aytmaymiz. Ibrohim, biz seni firoqingdan mahzunmiz dedilar. Qizlaridan bittalari odam yubordi. Kelib Allohning rasuli qizingiz chaqiryaptilar, bolasi og'irlashib qopti dedi kelgan odam. Mandan salom aytgin, sabr qilsin, ajr oladi dedilar. Haligi odam yana qaytib keldi. Qaytib kelib juda qattiq iltimos qilyapti, bormasangiz bo'lmaydi ekan dedilar. Sahobalar bilan bordilar. Borib qarasalar, bola haligi ichiga suv quyilgan meshdek pokkirlab qoldi, jon taslim qilyapti. Bolani qo'liga olib turib, ko'zlaridan duv-duv yosh to'kildi. Shunda Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu, siz ham yig'laysizmi Allohning rasuli deganidilar, bu rahmat yig'isi. Bu rahmat yig'isi deb aytdilar. Shuningdek, nabiralarini juda yaxshi ko'rardilar. Umoma, Zaynab qizlarini qizi Umoma, Abul Asni qizi Umomani yelkalariga ko'tarib olib namoz o'qiganlari to'g'risida ko'p rivoyatlar bor. Sajda qilayotganlarida olib yerga qo'yib qo'yadilar-da, sajdani qilib turyotib yana yelkalariga qo'yib olib turib namoz o'qiganlari. Hazrati Hasan, Hazrati Husaynga ko'rsatgan mehrlari hammasi rivoyatlarda ajoyib bir tarzda kelgan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning Anjasha ismli sarbonlari bor edi. Sarbon degani tuyalarni yetaklab yuradigan odam. Arabchada had deydi. Hadi o'sha sarbonlar hadi uslubida xirgoyi qilishadi. Tuyani oldiga tushib yetaklaydida, yetaklayatib ma'lum bir baytlarni demak xirgoyi qilib ketsa, tuyalar haligini ohangiga qadamlarini to'g'rilab olib, bir xilda bosib ketishadi. Ana shu Anjasaga Rasul akram alayhissalotu vassalam, ya Anjasa ruvaydan rifqan bil qavarir deganlar. Ya'niki onalarimizni havdajga solib tuyaga mingizishgan. Havdaj degani bizdagi to'qima savatlarga o'xshagan idish bo'ladi. Ayollarni uni ichiga kirib o'tirishgandan keyin ko'tarib nimaga qo'yishib qo'yadi? Tuyaga. Ana endi tuya yurganda lokkirlab ketadi. Agar tuya noto'g'ri qadam tashlasa, siltab yursa, uni ichida havdajni ichidagi onalarimizga ozor bo'lishi mumkin. Shuning uchun Rasululloh tuyakashga, sarbonga iltimos qilyaptilar. Anjasha, ohista yur. Billurlarni sindirib qo'yma, deyaptilar. Ana, demak, ahli ayolga bo'lgan mehrlari, shafqatlari, ularga ko'rsatgan marhamatlarini bir namunasi. Osha onamiz radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam umrlarida biror narsani urmaganlar. Xotinmi, xodimmi, farqi yo'q. Ya'ni hech kimga qo'r ko'tarmaganlar. Ayib qiladi, achig'ini chiqaradi, nima qilsa qilgandir, lekin o'zot qo'r ko'tarmaganlar. Qo'l ko'targan bo'lsalar, dushmanlarga qarshi urushda ko'targanlar xolos deydilar. Boshqa paytda bu narsani o'zlariga ravo ko'rmaganlar. Mana bu haqiqatni ham u kishining bugungi kungi ummatlari yaxshi eslab olishlari kerak. Ayollarni, bolalarni, xodimlarni kaltaklash, urush, do'pposlash, bunaqa ishlar birortasi Rasul akram alayhissalotu vasallamning sifatidari emasligi, simolarida yo'qligini doimiy ravishda unutmasdan eslab yurish kerak bo'ladi. Yana rivoyatlarda aytiladiki, bir aqli bir oz o'rtacharoq ayol, "Mani Rasulullohda hojatim bor, Rasulullohga aytadigan gapim bor" deganlarini Rasululloh eshitib qolib, "Hay ummu fulon, qaysi yo'ldan yurasan, men ham sen bilan birga yuray, gapingni aytib olgin" dedilar. Borib, harigi xotin bilan, aqli o'rinda emas harigi xotinni,
lekin birga ketdilar deydi haligi ayol gapini tugatib xursand bo'lgandan keyin o'zlarini yo'llariga yurdilar. Mana shunaqa demak bir bechora hol hattoki aqlida biroz zaiflik bor ayol kishi bo'lsa ham o'shunda ham ko'ngli ko'tarish shuni ham bir yaxshi shirin muomalasini qilishni payidan bo'lgan ekan Rasululloh. Sahobalar aytadiki Rasul akram alayhissalotu vassalom bomdod namozini o'qib bo'lib bir tashqariga chiqib o'tirsalar Madinadagi xodimlar suv tashiydigan xodimlar idishlarini olib kelib u kishiga tutar edilar. Tutgani shu baraka bo'lsin bir qo'lingizni cho'mib qo'ying deyishgan. Qo'llarini cho'marlar nechta kishiga tumanlar ba'zi qishda sovuq bo'lsa ham shular xafa bo'lmasin deb qo'llari sovib o'zlari ozor topsa ham bir qo'llarini haligilarni idishiga cho'mib qo'yar edi. Ular juda xursand bo'lib ketar edi. Ana xodim kishilar xo'jasini uyiga suv tashiyotganlar ham ana shunday bir u kishidan dalda olib o'zlarini xursand qiladigan muomala topib ko'ngillari tog'day ko'tarilib ana ishini bajarib xo'jalarini uylariga yetib borishar ekan. Rasuli akram alayhissalotu vassalom deydilar Oyisha onamiz qachon ikki ishni birini tanlash ixtiyorida qolsalar agar gunoh bo'lmasa yengilini tanlar edilar. Ikki ish shundan bittasini olish kerak. Biri og'irroq, biri yengilroq. Yengilrog'i agar gunoh bo'lmasa Rasululloh shu yengilini doim yengilini olar ekanlar. Gunoh bo'lsa undan eng uzoq odam bo'lar edilar. Bu deganlari nima degani? Ummatga shafqat. Shu og'irini olib qo'ymay, keyin menga iqtido qilaman, menga ergashaman deb ummatim qiylanib qolmasin. Yengilini olaylik, shu yengili hammaga yaxshi bo'ladi degan ma'noda ana shu muomalani qilardilar. Yana Oyisha onamiz aytadilarki, bir kuni Rasul akram alayhissalotu vasallam bir masala o'rtaga qo'yilganida avvalgidan ko'ra yengilrog'ini aytib ruxsat berdilar. Mana shuni qilaversanglar bo'ladi dedilar. Shunda ba'zi sahobalarga bu gap yoqmadi. Ko'proq savollar edik, mana o'zi og'ir bo'lsa ham qilganimiz yaxshi edi. Endi shuni ham qilamizmi degan ma'noda birov gapirmadi-yu, shunaqa bir o'zlarini tutishidan shunaqa ma'no chiqdi. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam qattiq demak g'azablanib Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingiz menman. Allohni eng yaxshi taniydiganingiz ham menman. Sizlarga nima bo'ldi-ki, men sizlarga ruxsat bersam yoqtirmaysizlar dedilar. Ana Rasul akram alayhissalotu vasallam tanlagan biz uchun axloq bo'ladimi, ahkom bo'ladimi, boshqa ibodat bo'ladimi, nima bo'lsa inshaalloh hammasi yengil. Yengil bo'lgan bilan savobi og'ir. Savobi ko'p, chunki Rasulullohni qilganlariga ergashish ma'nosi bor. Yana rivoyatlarda aytiladiki, Rasul akram alayhissalotu vasallamning sochlarini oldirayotganlarini ko'rdik. Biz avval hajdagisini aytdik. Bu oddiy holatda. U zot sochlarini oldirmoqdalar, ammo sahobalar atrofdan gum bo'lib o'rashib olgan. Olingan sochdan bir tola ham yerga tushmayapti deydi. Hammasini demak sahobalar bo'lib olib ketishyapti. U zot shunga ham sabr qilib o'tiribdi. Voy, sochimni bir sal xoliroq oldirib yuboray, naroq turlaring, men ketganimdan keyin olasan ham demayaptilar-da. O'tirib sochlarini oldiryapti, odam guz-guz o'sha tushgan sochni bir tolasi yerga tushmayapti, sahobalar bo'lib olib ketyapti. Bu yerda sahobalarning muhabbati bo'lsa, Rasulullohni sabrlari, husni xulqlari, go'zal demak holatlari yaqqol namoyon bo'lib ko'rinib turibdi. Mana shunga o'xshagan muomala bobida, axloq bobida Rasul akram alayhissalotu vasallamning demak axloqlari hammamiz uchun namuna. Doim mana shularni yaxshilab o'rganganlarimizga qo'limizdan kelganicha amal qilishimiz kerak bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlarining bir qancha hadislarida ham ummatlariga shafqatlari qay darajada ekanligini bayon qilib berganlar.